Uy olayotganda bizdan birinchi galda issiq suv, sovuq suv yaxshimi deb so'rashaveradi. Sizga hozirgi ko'rsatayotgan kvartiramda esa issiq suv aristonsiz ham ishlaydi. Bitta like bosing, negaligini video davomida aytib o'taman. 2 xonali salkam 55 kvadrat metrli 4-qavatdagi uy obzorini ko'ramiz. Bino faqat pishiq g'ishtdan qurilgan, atapleniya orqali isitilarkan. Gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Yuqorida aytgan issiq suv davlat tomonidan beriladi bu joyga. Massami? Shuning uchun ko'ngilni xotirjam qilaverasiz. Sanuzeli 2 qismli ekan. 6 metrli balkoniga ega. Mehmonxona ham, yotoqxonasi ham keng, shinamgina ekan. Uyni hamma narsasi bilan qo'lga kiritasiz. Shartta jomadonni olasiz, kelasiz, yashayverasiz. Remonti ham yaxshi holatda. Foydali maydon loyihamizga sizni o'ylab hamyonbop narxdagi uylarni qo'yib boryapmiz. Bu joy ham cho'ntagingizga unaqa og'irlik qilmaydi. Narxini boshlanishiga 29 ming deb turishibdi. Ekrandagi nomerga telefon qilaverasiz. Qalblariga qo'l solib kelsangiz yana tushirib berishadi. Manzilni eslatib o'taman. Qirguli mavzesi Nizomiy ko'chasi 5-A uy. Mo'ljal esa prokuratura to'g'risida joylashgan. Hamma sharoiti bor uy qidirayotgan hamma tanishlarga videoni jo'natib qo'ying.